Diqqat! 2-dan 8-fevralgacha bo'lgan vaqtda ayrim burjlar uchun taqdir keskin buriladi. Kimdir pul topadi, kimdir sevgi sinovidan o'tadi, yana kimdir hayotini butunlay o'zgartiradigan qaror qabul qiladi. Agar siz ham o'z burjingiz taqdirini bilmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha tomosha qiling. Qo'y burji vakillari, bu hafta qo'ylar uchun ichki kechinmalar bilan tashqi voqealar bir-biriga to'qnash keladigan davr bo'ladi. Ba'zi kunlari odamlar orasida bo'lsangiz ham yuragingizda nimadir yetishmayotgandek tuyuladi. Ayniqsa his-tuyg'ular masalasida savollar ko'payadi. Sevgi va munosabatlar borasida hafta sokin boshlanmaydi. Juftlikdagi qo'ylar orasida sovuqlik, tushunmovchilik yoki sukut paydo bo'lishi mumkin. Bu ajralish belgisi emas, balki haqiqat bilan yuzlashish davri. Yolg'iz qo'ylar esa vaqtincha chekinib, menga nima kerak degan savolga javob izlaydi. Ish va pul masalalari esa butunlay boshqa manzarani ko'rsatadi. Haftaning o'rtalaridan boshlab imkoniyatlar eshigi ochiladi. Yangi taklif, suhbat yoki kutilmagan qo'ng'iroq. Kimdir maosh masalasini ko'taradi, kimdir esa yangi yo'nalishga qadam qo'yadi. Kichik moliyaviy kelishuvlar foyda keltirishi mumkin, ammo shoshma-shosharlik katta xavf tug'diradi. Savdo bilan shug'ullanuvchilar o'tmishdagi xatolar saboq bo'lishi kerakligini anglaydi. Oila masalasida iliq kayfiyat hukm suradi. Kattalarning ishonchi, yaqinlarning e'tirofi qalbingizni ko'taradi. Sog'liq borasida tana signal berib turadi. Harakat, toza havo va rejim muhim. Dangasalikni yenggan qo'y hafta oxirini yengil va tetik holatda yakunlaydi. Buzoq burji vakillari. Yangi hafta buzoqlar uchun sekin, ammo mazmunli o'zgarishlar bilan boshlanadi. Ichingizda so'nggi paytlarda yo'qolib qolgandek tuyulgan kuch va ishtiyoq asta-sekin qayta uyg'onadi. Biroq bu energiyani noto'g'ri yo'nalishga sarflasangiz, charchoq va asabiylik tezda ustun kelishi mumkin. Sevgi va his-tuyg'ular borasida kutilmagan uchrashuv yoki tanishuv ehtimoli bor. Bu odam darhol yuragingizni zabt etmasligi mumkin, ammo vaqt o'tib unga nisbatan iliq tuyg'ular paydo bo'layotganini sezib qolasiz. Shoshilmang, yaqinlikdan rohatlaning va voqealarga o'z yo'lini topishga ruxsat bering. Juftlikdagi buzoqlar esa mayda e'tirozlar ortida katta tushunish yashirin ekanini anglaydi. Ish va moliya masalalarida esa hafta sinovli bo'ladi. Rejalar kechikishi, ayrim vazifalar kutilganidek yurmasligi mumkin. Moliyaviy jihatdan tejamkorlik talab etiladi. Keraksiz xaridlar, shoshma-shosharlik bilan qilingan sarf-xarajatlar keyin pushaymonlik keltiradi. Ish joyida esa faqat harakat emas, balki tartib va aniqlik muhim rol o'ynaydi. Kamroq ishlayotgandek tuyulsangiz ham to'g'ri yondashuv yaxshi natija beradi. Sog'liq borasida tana sizdan harakat kutadi. Ozgina yurish, ochiq havoda vaqt o'tkazish kayfiyatingizni sezilarli yaxshilaydi. Bu hafta buzoqlar uchun shior bitta: kam shoshilish, ko'proq baraka. Egizak burji vakillari. Bu hafta egizaklar hayotiga jonlanish, harakat va hayajon olib kiradi. Kundalik tartib birdan rang-barang tus oladi. Zerikish uchun deyarli vaqt qolmaydi. Atrofingizdagi odamlar sizni yanada faol, ochiq va ilhomli holatda ko'rishadi. Sevgi va his-tuyg'ular sohasida ehtirosli voqealar kutiladi. Siz sarguzashtni yaxshi ko'radigan, noodatiy fikrlaydigan bir inson bilan yaqinlashishingiz mumkin. Bu munosabatda suhbatlar chuqur, kulgular samimiy bo'ladi. Bir-biringizni doimo hayratda qoldirasiz. Shu sababli bu aloqada zerikish bo'lmaydi. Juftlikdagi egizaklar esa o'zaro qiziqish va ehtirosni qayta uyg'otadigan vaziyatlarga duch keladi. Ish va moliya borasida hafta umidli boshlanadi. Mehnatingiz nihoyat sezila boshlaydi. Kichik g'alabalar, maqtovlar yoki foydali natijalar paydo bo'ladi. Bu moliyaviy holatingizni ham ijobiy ta'sir qiladi. Ammo o'zingizni erishilgan yutuqlar bilan ovutmang. Aynan hozir mehnatni to'xtatsangiz, imkoniyatlar qo'ldan chiqishi mumkin. Shubhali takliflar, tez boyish va va'dalar yoki tushunarsiz investitsiyalardan ehtiyot bo'ling. Oila va yaqinlar bilan vaqt o'tkazish sizga ruhiy xotirjamlik beradi. Birga ovqatlanish, film tomosha qilish
yoki sovg'alar almashish kayfiyatingizni ko'taradi. Biroq ishdagi ayrim sirlaringizni hammaga ham oshkor qilish yaxshi emas. Ayniqsa, ishonchni oqlamaydigan odamlar bor. Qisqichbaqa burji vakillari. Bu hafta tanangiz sizga signal beradi. Tez charchash, nafas qisqarishi yoki mayda bezovtaliklar paydo bo'lishi mumkin. Shu sabab bu davrda kuchingizni har tomonga sochish o'rniga faqat eng muhim vazifalarga e'tibor qaratishingiz to'g'ri bo'ladi. Nafasni tartibga soluvchi mashqlar, sokin yurishlar va sukunat sizni tezroq tiklaydi. Ortiqcha shoshilish foyda bermaydi. Moliyaviy tomondan kutilmagan xarajatlar ko'rinadi, ayniqsa uy bilan bog'liq masalalar. Ta'mirlash, jihoz almashtirish yoki qulaylik yaratish uchun sarf qilinadigan pul siz o'ylagandan ko'proq bo'lishi mumkin. Avvaliga buni oddiy hol deb qabul qilasiz, ammo keyinchalik bu qarorlar budjetga bosim qilishi ehtimoli bor. Shuning uchun har bir xaridni sovuqqonlik bilan o'lchab ko'ring. Ruhiy holatda biroz beqarorlik seziladi. Kayfiyat tez almashadi, sabrsizlik kuchayadi. Ayniqsa yaqin insonlar bilan gaplashganda, tilingizdan chiqqan so'zlarda ehtiyot bo'ling. Birgina keskin jumla uzoq davom etadigan sovuqlikka sabab bo'lishi mumkin. Muloyimlik va sabr bu haftaning eng katta qalqonidir. Ish faoliyatida sizdan mas'uliyat va aniqlik talab qilinadi. Tajribali insonlarning maslahatiga quloq tutish orqali muammolarni osonroq hal qilasiz. Talabalar uchun esa oila bilan bog'liq tadbirlar diqqatni chalg'itishi mumkin. Biroq vaqtni to'g'ri taqsimlasangiz, bilimda orqada qolmaysiz. Sevgi masalasida yuragingiz ochiladi. Yangi tanishuv yoki mavjud munosabatda ehtiros kuchayadi. Samimiyat va ishonch bu hafta sizni baxtga yaqinlashtiradi. Arslon burji vakillari. Bu hafta siz uchun hissiyotlar chuqurlashadigan, qarorlar esa ichki holatingizga chambarchas bog'lanadigan davr bo'ladi. Sevgi masalasida qalbingiz odatdagidan boshqacha uradi. Agar yolg'iz bo'lsangiz, kutilmagan tanishuv sizni tezda o'ziga tortadi. His-tuyg'ularingizni yashirish qiyinlashadi. Mavjud munosabatlarda esa yaqinlik yangi bosqichga ko'tariladi. Ochiq suhbatlar, ehtirosli lahzalar va ichki bog'liqliklar kuchayadi. Bu hafta sevgi siz uchun shunchaki his emas, balki tajribaga aylanadi. Moliyaviy tomondan esa ehtiyotkorlik talab etiladi. Xarajatlar daromaddan oshib ketayotganini sezishingiz mumkin. Ayniqsa rejasiz sarflar va oilaviy mas'uliyat bilan bog'liq pul chiqimlari budjetingizga bosim qiladi. Biroq bu holat sizni sindirmaydi, aksincha tartib va reja tuzishga majbur qiladi. Sovuqqonlik bilan harakat qilsangiz, moliyaviy holat asta-sekin iziga tushadi. Oila a'zolaridan biriga yordam berish zarurati tug'ilishi mumkin. Bu sizdan mablag' talab etsa-da, obro'yingiz va yaqinlaringiz bilan aloqani mustahkamlaydi. Sog'liq borasida tanangizga quloq soling. Og'ir, yog'li ovqatlardan cheklanish va yengil ratsionga o'tish foydali bo'ladi. Charchoq va suslik vaqtinchalik holat. Yetarli dam va sokinlik bilan tezda o'zingizni tiklaysiz. Ish bilan bog'liq safarlar esa omadli kechadi. Yangi g'oyalar, foydali tanishuvlar va o'sish imkoniyatlari paydo bo'ladi. Parizod burji vakillari. Bu hafta siz hayotingizda mas'uliyat qanchalik katta ekanini yanada aniqroq his qilasiz. Qarorlar sizdan puxta o'ylashni, vaziyatni chuqur tahlil qilishni talab etadi. Shu sababli o'zingizni jismonan va ruhan kuchli tutishga intilasiz. Mashqlar, faol harakat va sog'lom odatlar siz uchun shunchaki tanlov emas, balki zaruratga aylanadi. Tanangiz mustahkam bo'lsa, fikrlaringiz ham aniqroq bo'ladi. Bu davrda siz obro'li, tajribali insonlar bilan muloqotda bo'lishingiz mumkin. Ularning hayot yo'li, qarorlari va moliyaviy yondashuvi sizga katta saboq beradi. Aynan shu suhbatlar orqali siz kelajak uchun yangi reja va strategiyalar tuzishni boshlaysiz. Pul masalasida esa asta-sekinlik bilan oqilona yo'lni tanlaysiz. Keraksiz sarf kamayadi, foydali yo'nalishlar aniq ko'rina boshlaydi. Oilaviy hayotda iliqlik seziladi. Yaqinlaringiz bilan tushunmovchiliklar yumshaydi, ruhiy bosim kamayadi. Ish joyida esa avval sizga to'sqinlik qilgan odamlarning o'zi chetga chiqadi. Sizning mehnatingiz va qat'iyatingiz ko'zga tashlanadi. Vazifalarni tez va sifatli bajarish,
o'ziga bo'lgan ishonchni oshiradi. Sevgi borasida jasorat muhim. Yangi hislar, yangi ehtiros va samimiylik yuragingizni jonlantiradi. Agar qadam tashlasangiz, bu hafta afsus emas, xotira olib keladi. Tarozi burchi vakillari, bu hafta siz o'zingizni yanada mustaqil va kuchli his qilasiz. Atrofingizdagi odamlarning fikrlari sizga ilhom bera oladi, lekin ularni qabul qilish yoki rad etish sizga bog'liq. Moliyaviy jihatdan o'sish imkoniyati mavjud. Kichik investitsiyalar yoki qarz masalalari kutilganidan tez hal bo'lishi mumkin. Ish joyingizda yangiliklar paydo bo'lishi ehtimoli yuqori. Shuning uchun har qanday imkoniyatga ochiq bo'ling. Muhim hujjatlarni imzolashdan oldin 2 marta tekshirish tavsiya etiladi. Sevgi masalalarida o'zingizni aniq ifodalash zarur. Ochiq muloqot siz va juftingiz orangizda bir-biringizni tushunishni oshiradi. Agar yolg'iz bo'lsangiz, yangi tanishuvlar kutilmagan hayajon va taassurotlarni olib keladi. Sog'lig'ingizga e'tibor qarating. Sport, yurish va sog'lom ovqatlanish jismoniy va ruhiy farovonlikni kuchaytiradi. Ta'lim yoki malaka oshirishni rejalashtirayotganlar uchun bu hafta samarali bo'ladi. Yangi bilimlar tez o'zlashtiriladi. Oilaviy masalalarda sabrli va muloyim bo'lishingiz muhim. Kichik tushunmovchiliklar tezda hal qilinadi. Bu davrda ijodiy ishlar, qo'l mehnati va yangi loyihalar sizga qoniqarli natijalar olib keladi. Chayon burchi vakillari, bu hafta siz o'zingizni ichki dunyo bilan bog'lanib, hayotiy qarorlaringizni yangilashga chaqirilganingizni his qilasiz. Sevgi sohasida biroz passivlik kuzatiladi. Ehtimol, hozirgi munosabatlaringiz sizni to'liq quvontirmayapti yoki yangi tanishuvlar siz kutayotgan yo'nalishda emas. Shu sababli o'zingiz bilan yolg'iz vaqt o'tkazish, his-tuyg'ularingizni aniqlash va ichki tinchlikka e'tibor qaratish foydali bo'ladi. Do'stlaringiz va yaqin oilangiz bu davrda sizni qo'llab-quvvatlaydi. Ular bilan ochiq suhbatlar ruhingizni ko'taradi. Ish va moliya maydonida qiziqarli imkoniyatlar paydo bo'ladi. Ehtiyotkorlik va to'g'ri hisob-kitob orqali muvaffaqiyatga erishishingiz mumkin. Investitsiyalaringizni rejalashtirishda shoshilmang. Har bir qarorni ongli ravishda qabul qilish foyda keltiradi. Sog'lig'ingizga alohida e'tibor bering. Jismoniy mashqlar va sog'lom ovqatlanish energiyangizni yangilaydi. Agar ta'lim yoki ijodiy sohalarda o'qiyotgan bo'lsangiz, bu hafta yangi bilimlar va ilhom sizga tezda muvaffaqiyat olib keladi. Uy va oilaviy masalalarda sabrli bo'lish, tushunmovchiliklarni muloyimlik bilan hal qilish muhim. Shuningdek, hatto kichik xatolarni tan olish va uzr so'rash sizning munosabatlaringizni mustahkamlaydi. Yangi do'stlik va hamkorlik imkoniyatlari sizga kutilmagan ilhom bag'ishlaydi. Ruhiy stressni kamaytirish va o'z xohishlaringizni ro'yobga chiqarish uchun ushbu davrni to'liq va ongli ravishda yashang. O'qotar burchi vakillari, bu hafta sizni ichki ehtiros va yangi kashfiyotlar bilan to'la davr kutmoqda. Sevgi sohasida siz hozir juftni xohlaysiz, lekin kerakli odamni topish oson bo'lmaydi. Shu sababli o'zingizni ortiqcha tushkunlikka berish o'rniga atrofdagi mehribon do'stlar va oilangizni qo'llab-quvvatlashidan bahramand bo'ling. Qiziqarli va hayajonli tanishuvlar kutilganidan sezilarli darajada kechikishi mumkin. Shuning uchun sabrli va muloyim bo'lishingiz foydali bo'ladi. Ish va moliya maydonida bu hafta imkoniyatlar sizni kutmoqda. Yangi g'oyalar va loyihalar sizning ijodiy natijangizni ta'minlaydi. Moliyaviy tashvishlar kamayadi. Shuning uchun xarajatlaringizni ongli rejalashtiring va shoshilmang. Salomatlikni mustahkamlash uchun jismoniy mashqlar va muntazam harakatlar foydali bo'ladi. Yoga, meditatsiya yoki sayr sizning ruhiy tinchlik va energiyangizni oshiradi. Ta'lim va ijodiy sohalarda muvaffaqiyat sizni kutmoqda. Yangi bilimlarni o'zlashtirish va amaliy tajribalarni qo'llash imkoniyati mavjud. Oilaviy muhitda vaqtni birga o'tkazish, yosh a'zolarga yordam berish va ota-onangizni xursand qilish ruhingizni ko'taradi. Shu hafta siz o'z xohishlaringizni amalga oshirishga va imkoniyatlardan foydalangan holda yangi bosqichga chiqishga tayyor bo'lasiz. Umumiy jihatdan bu davr o'zgarish va shaxsiy o'sish uchun qulay. Sabr,
ijodkorlik va ongli harakat bilan muvaffaqiyat sizni tark etmaydi. Tog' echkisi burji vakillari, sevgi va hissiyotlar sohasida haftaning boshida kichik tushkunlik bo'lishi mumkin. Siz noaniqlikni his qilasiz va to'g'ridan-to'g'ri juftingizni topish qiyin bo'lishi mumkin, lekin sabr-toqat bilan yaqinlaringiz sizni qadrlashni boshlaydi. Yaqinlik va iliqlik bu hafta hayotingizga yangi rang qo'shadi. Karyera va moliya sohasida sizning mehnatga bo'lgan sadoqatingiz e'tiborga olinadi. Ba'zi to'siqlar paydo bo'lsa ham diqqat va qat'iyat bilan ulardan o'tishingiz mumkin. Ijtimoiy aloqalaringiz yordam beradi va atrofingizdagi insonlar sizning qobiliyatingizni yuqori baholaydi. Moliyaviy imkoniyatlar kutilmaganda kelishi mumkin. Bu sizga oila yoki do'stlarga yordam berish imkonini yaratadi. Salomatlik va fitnesda energiya pasayishi seziladi, ammo muntazam mashq va to'g'ri ovqatlanish yordam beradi. Yangi retseptlar sinab ko'rish sizning kayfiyatingizni ko'taradi va kichik o'zgarishlar hayotingizni osonlashtiradi. Hozir e'tibor berilgan sog'liq masalalari kelajakda katta natijalar beradi. Shu hafta ichki tinchlik va jismoniy kuchingizni uyg'unlashtirish muhim. Umuman olganda, sabr, qat'iyat va o'z-o'ziga ishonch sizga muvaffaqiyat, iliqlik va barqarorlik keltiradi. Bu hafta siz uchun yangi imkoniyatlar va qiziqarli tajribalar bilan to'ladi. Qovg'a burji vakillari, bu hafta sevgi va munosabatlar maydonida sizni kuchli va murakkab his-tuyg'ular kutmoqda. Siz ilgari sezmagan ehtiros va diqqatni jalb qiluvchi uchrashuvlar sodir bo'lishi mumkin. Bu hafta tanishlaringiz bilan aloqalaringiz chuqurlashadi, ammo hissiyotlar girdobi sizni hayratda qoldirishi ehtimoli bor. His-tuyg'ularingizga berilib ketmaslik, voqealarni kuzatib borish va muvozanatni saqlash muhim bo'ladi. Hafta oxiriga kelib kimdir bilan bog'lanishni davom ettirish yoki yo'qligini aniq belgilashingiz mumkin. Sizning sadoqatingiz va nozik sezgirligingiz boshqalar uchun eslatma bo'ladi. Ish va moliya sohasida sizning iqtidor va tezkor fikrlashingiz samara beradi. Bir vaqtning o'zida bir nechta mas'uliyatlarni yengil bajarasiz. Bu sizni atrofdagilar orasida ajralib turishga imkon beradi. Kutilmagan daromad yoki foyda sizni hayratda qoldirishi mumkin, ammo o'z ustingizda ortiqcha bosim yaratmaslik muhim. Rejalarni amalga oshirishda aniqlik va takt bilan qabul qiling. Sog'liq va energiya nuqtai nazaridan hafta foydali bo'ladi. Faol harakat va sport bilan shug'ullanish kuningizni jonlantiradi. Fikrlaringiz tiniqlashadi. Oilaviy muhitda ham iliqlik va muvozanat saqlanadi. Bu esa yaqinlaringiz bilan munosabatlaringizni mustahkamlaydi. Boshqalar bilan muloqotda ba'zi tushunmovchiliklar yuzaga kelishi mumkin. Ammo sizning hushyorligingiz va ochiq fikr bildirishingiz vaziyatni ijobiy tomonga o'zgartiradi. Bu hafta qovg'a uchun nafaqat imkoniyatlar, balki ichki o'sish va oilaviy uyg'unlik haftasidir. Baliq burji vakillari, bu hafta juftingiz bilan birga vaqt o'tkazish va bir-biringizni kashf etish uchun hayajonli davr bo'ladi. Bu davr o'zingizni ifoda etish va munosabatlarda erkinlikka erishish uchun qulay. Har bir kichik iliqlik va mehr-shafqat sizga baxt va qoniqish beradi. Shuningdek, his-tuyg'ularingizni chuqurlashtiradi. Sevgi sohasidagi kichik qarorlar va tajribalar kelajakdagi mustahkam munosabatlarga zamin yaratadi. Karyera va moliya jihatdan ehtiyotkorlik muhim. Oqilona rejalashtirish va pulni to'g'ri sarflash zarur. Haddan tashqari isrof qilmaslik va moliyaviy harakatlaringizni oldindan o'ylash sizni kutilmaganda qiyinchiliklardan himoya qiladi. Ishdagi mas'uliyat va qat'iyat sizga muvaffaqiyat olib keladi. Shuningdek, professional aloqalar va lavozimdagi imkoniyatlarni mustahkamlaydi. Hafta oxirida mehnatingizning natijasi sezilarli bo'ladi, ammo oilaviy masalalarni ham unutmaslik kerak. Salomatlik sohasida jismoniy faollik va dam olish uyg'unligi muhim. Uzoq sayr qilish, yugurish yoki sport bilan shug'ullanish kayfiyatingizni ko'taradi. Haddan tashqari kuch ishlatmaslik va mashqdan keyin cho'zilish mashqlarini bajarish tanangizni himoya qiladi. Shu hafta sog'lig'ingizga alohida e'tibor qarating. Umuman olganda, intizom va ehtiyotkorlik sizga bu haftada muvaffaqiyat va ichki tinchlik keltiradi. Aziz kuzatuvchilar,
Agar bu bashorat sizga mos tushgan bo'lsa, albatta videoga like bosing va izohda burchingizni yozib qoldiring. Aynan shu sizga kelasi haftaga omadni jalb qiladi. Kanalga obuna bo'ling, chunki oldinda eng kuchli bashoratlar hali kelmoqda. Xayr, salomat bo'ling.